Hey qalb, bu dunyo mehmonxona. Bahor ham o'tar, sho'xlik ham o'tar, faqat yaxshi nom qolur. Bugun gullar kulib ochilgan, ertaga ustida xazon shamoli bor. Noshirvoni doro qayerda, saroylari changga aylangan. Madan ayvon yig'lab turar, shohlarining nomi unutilgan. Qarg'a qo'nar oltin tomlariga, kalta kesak yurur taxtlariga. Dunyo degan o'tkinchi so'yada, kim qolibdi abadiylarga? Qalbim uyg'on, endi uyg'on, bu dunyo bir tush bir karvon. Boylik emas qolur yaxshi nom, ilm va hikmat eng buyuk imon. Qolur abadiy manzilga. Oshruq tananing yukin tortar, ko'z yosh bilan tunlarni o'tkazar. Dunyo lovi qalbni kuydirar, lekin sabr odamni qutqarar. Ey yo'lovchi, ehtiyot bo'lgin, yo'l o'rtida shayton yashirin. Har mastlikning tongida zaiflik, har gunohning o'rtida zanjir. Tuzoqqa tushgan baliq kabi nafsing seni tortar ichkari, lekin donolik dengizidan najot topar haqiqiy bandalar. Kobuldan Qandahorgacha, Xitoydan sahrolargacha, ilm bilan yurgan inson hech qachon yo'qolmaydi. Boylik, shamol, hikmat esa top. Yoqub hanuz kutarkan onda, Yusufning hidin shamollarda. Kaba yo'lin topgan yuraklar adashmas zulmat sahrolarida. Kindik qon bilan parvarish topar, poklik haqning nuri bo'lar. Kim o'z qalbin toza saqlasa, o'sha odam visolga yetar. Ey ko'milganga qalbim uyg'on, endi uyg'on, bu dunyo bir yo'l, bir imtihon. Har bir nafas omonat senga, har bir kuning bo'lsin nur va iymon. Ey ko'ngil ilmdan toch kiygin, haq yo'lida sobit yurib ketgin. Dunyo o'tar, lekin yaxshi amal osmonlarda abadiy qolgin. Bahor o'tar, saroylar qular, ammo pok qalbning duosi abadiy yashar.